Juda ham mazali chiroyli oddiy un bilan suvdan tayyorlanadigan bo'g'irsoqlar tayyorlaymiz assalomu alaykum siz uy bekalar kanalini kuzatib bormoqdasiz hozirgi videoda kam harj uyda topiladigan mahsulotlardan juda ham mazali bo'g'irsoqlar tayyorlaymiz endi ishimizni boshlaymiz Buning uchun bizga 250 yuz iliq suv kerak bo'ladi suvga yarim choy qoshiq tuz soolamiz bir yarim osh qoshiq shakar şeker solamiz shakarlar yerib ketgunicha yaxshilab aralashtirib olamiz endi quruq mahsulotlarimizni tayyorlab olamiz Buning uchun bizga 350 yuz un kerak bo'ladi 1 choy qoshiq разрыхлитель solamiz 1 choy qoshiq дрож solamiz unimizga yaxshilab aralashtirib olamiz разрыхлительda uy sharoitida tayyorlaganmiz videoni tagida ссылкаasini qoldiraman albatta kirib ko'ringlar juda ham barakali ishonchli endi quruq massamizni xol massamizga aralashtiramiz suvimizga unni solib yumshoq xamir qoramiz boshida shunaqa лопатка yordamida qoramiz keyin qo'limiz bilan yumshoq xamir qoramiz mana ko'rib juda ham yumshoq bo'lib ketgani uchun ozgina un sepdim jami bo'lib 370 yuz un ketdi juda ko'p mushlab yubormaymiz ozgina unlar yiyilib ketgunicha hazlakam xamir qoramiz mana xamirimiz tayyor bo'ldi qo'lga yopishadigan juda ham yumshoq xamir bo'ldi endi xamirimizga bir osh qoshiq o'simlik yog'i qo'yib, yog'lari ozgina yeyilib ketgunicha xamirimizga ozgina ishlov beramiz tayyor bo'lgan xamirimizni ustiga klyonka yopib 5 minutk yoki 10 minutga tindirgani qo'yib qo'yamiz uni orasida tovaga ozgina yog' quyib olovga qo'yamiz yog'imiz qizib turish kerak mana xamirimiz ozgina damini oldi xamirni ko'pirtirish shart emas ozgina damini olsa yetarli mana xamirni ikkiga bo'lib oldim ikki xil tayyorlayman chunki agar bir xil tayyorlasanglar albatta xamirni bo'lishinglar shart emas xamirimizni mana birinchi xamirimizni sharikli qilamiz shuning uchun ozgina yoyib olgandan keyin shunaqa kesib chiqamiz bo'lakchalarga buni dumaloqroq shaklga keltirib olamiz qo'limiz bilan tayyor bo'lgan xamirlarimiz endi bo'laklarga bo'lib chiqamiz shunaqa bo'lakchalarga bo'lamiz xohlasanglar shunday o'zini pishirsanglar ham bo'ladi men qo'lim bilan dumalatib dumaloq shaklga keltirib oldim endi tayyorlab olgan dumaloqchalarimizni qizigan yoqqa solib qo'g'irib olamiz birinchi bir tarafini qizartirib olamiz keyin ikkinchi tarafiga o'girib ikkinchi tarafini ham qizartirib olamiz bo'g'irsoqlarni pishirish jarayonida baland olovda pishiramiz qo'rqmasdan baland olovda pishiraveringlar ichlari ham pishib chiqadi albatta judayam tez tayyor bo'ladi tayyor bo'lgan bo'g'irsoqlarni qog'ozli salfetkaga solamiz oshiqcha yog'larini emib olish uchun mana endi ikkinchi xamirimizni yoyamiz ikkinchi xamirimizni ham xuddi shunaqa unlab unlab yoyamiz xamirimiz yumshoqligi uchun xamirimizni qalinligi bir yoki yarim santimetr bo'lishi kerak bir yoki yarim santimetr qilib yoyib olganimizdan keyin oshiqcha unlarini sittirib ooramiz mana ustilarini ham tozalab olamiz unlaridan endi vilka yordamida ezib chiqamiz xamirimiz ishib ketmasligi uchun endi xamirimizni kesib chiqamiz rolik yoki pichoq yordamida o'zinglar xohlagan razmerda kesib olsanlar bo'ladi mana xamirlarimizni kesib tayyorlab oldik to'r burchak shaklda endi qizigan yoqqa solib xuddi birinchi bo'g'irsog'imiz qanday pishirgan bo'lsak bu buni ham xuddi shunday qilib birinchi bir tarafini qizartiramiz keyin ikkinchi tarafini qizartirib qog'ozli salfetkaga olamiz tayyor bo'lgan bo'g'irsoqlarni mana shu holatda hamma bo'g'irsoqlarimizni pishirib olamiz pishib chiqqan bo'g'irsoqlarni ustiga xohishga ko'ra корица bilan shakar aralashtirib sepdik dumalog'iga burchagiga shakar kukunidan sepdik сахарный pudramiz qolmagani uchun shakardan blender yordamida сахарный pudra tayyorlab oldik сахарный pudradan hech ham kam joyi bo'lmadi juda judayam mazali chiqadi albatta tayyorlab ko'ringlar xuddi naqd sutga tayyorlangandek bo'g'irsoqlardan bo'lib chiqadi ertalab taroza choy bilan ichishlak bo'ladi albatta tayyorlab ko'ringlar mana shu retsept bo'yicha o'ylaymanki bu video ham kimgadir foydali bo'ladi deb o'z fikr mulohazalaringlarni har doimgidek kommentariyada kutib qolaman video bo'lsa layk bosish esinglardan chiqmasin sizlar bilan keyingi videolarda ko'rishguncha xayr allohga omonat bo'linglar